Markaziy bank raisi Mamarazon Nurmurodov oziq-ovqat narxlari keskin oshishiga qarshi qo'llanilishi kutilayotgan choralar haqida ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, O'zbekistonda oziq-ovqat narxlari barqarorligini ta'minlash borasida yagona davlat strategiyasi ishlab chiqilmoqda. Endi bevosita tashvishga solayotgan oziq-ovqat narxlari to'g'risida men shu narsani aytishim kerakki, Tramp prezidentimiz tomonidan biz hukumatga tegishli vazirlik va idoralarga o'zaro hamkorlikda ichki bozordagi oziq-ovqat narxlarini barqarorligini ta'minlash bo'yicha tegishli chora tadbirlar ishlab chiqish belgilab bergan. Hozirgi kunda mamlakatda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha yagona davlat strategiyasi ishlab chiqilyapti. Bu keng qamrovli ichki tashqi omillarni ishlab chiqarish talab taklif omillarini o'zida aks ettiradi va albatta bular kelgusida o'sha bizni xavotirga solayotgan oziq-ovqat narxlarini o'sishini ma'lum jihatdan sekinlashishiga xizmat qiladi. Ikkinchisi tomoni o'sha xorijdan olib keladigan oziq-ovqat mahsulotlarimizni import bozorlarini diversifikatsiya qilish. Masalan, yog', shakarimiz asosiy hamkorlarimiz Rossiya, Qozog'istondan olib keladigan bo'lsak, kelgusida buni nima deymiz, Sharqiy Janubiy Osiyo, Lotin Amerikasi davlatlaridan olib kelish borasida ham hukumatimiz tomonidan tegishli chora-tadbirlar bu ko'rib borilyapti. Keyingisi eng asosiy omillaridan biri deb biz hisoblaymiz, bu importda konsentratsiyalashuv darajasini pasaytirish va transport xarajatlarini kamaytirish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlar. Bular ham albatta inflyatsiya darajasini pasaytirishga o'z ijobiy natijalarini bu ko'rsatadi. Shuningdek, yana men albatta qayd etishim kerak, Qishloq xo'jalik vazirligiga, hudud rahbarlariga oziq-ovqat narxlarini muvozanatlantirish, meva, sabzavot, oziqa, yem mahsulotlari hajmlarini oshirish bo'yicha ham hurmatli prezidentimiz tomonidan tegishli bu topshiriqlar berilgan va ushbu mahsulotlarni yetishtirish uchun zaruriy yer maydonlari, suv resurslari ajratish bo'yicha ham tegishli